Распаковка чек, uchinchi qism. Ikkita qismini profilimda kirib ko'rishingiz mumkin. Xitoydan kelgan tovarlarimizni sizlar bilan birgalikda распаковка qilamiz. Tovarlarim qo'limga Xitoydan 9 kun deganda yetib keldi. Xitoydan 5 yildan beri o'zimga tovarlar заказ qilsam, заказ qilib, проба qilib ko'rmagan narsam qolmagan. Bu shunaqa birinchisida органайзер, aynan komod uchun olgandim. Man sizlarga mana videosini ham ko'rsatdim. Bu ham menga вообще arzonga tushdi, chunki органайзер lar o'zimizda anchagina qimmat. Ikkinchisi, yaqinda tug'iladigan bolachamizga shunaqa komplekt kiyimchalar. Bularni man 35 mingdanmi qanchadandir oldim, lekin materiali shunaqa yumshoq, juda ham yumshoq va tanaga yoqadigan material ekan. Rasmda qanaqa bo'lsa, hayotda ham xuddi shunaqa kelgan. Bunisi esa mini kichkina narsalarni ham заказ qilishni yaxshi ko'raman. Соска soladigan narsa ekan, 2000 gami 3000 ga заказ qildim. Chetdan o'zini narxida заказ qilishni bilgan odamga maza deb o'ylayman, chunki xohlagan tovaringizni chetdan o'zini narxida, savdogarlar oladigan narxda olishni bilasiz. Bu shunaqa korset, korsetlar ham bu yoqda shunaqa arzon. Hattoki onajonlar uchun shunaqa pampers ham oldim, tug'ruqdan keyin kerak bo'ladigan narsa deb. Chunki arzon bo'lgani uchun ham man aynan Xitoydan hamma narsani заказ qilishni yaxshi ko'raman. Agar siz ham uyda o'tirgan ayol bo'lsangiz, mana shunaqa o'zingizga kerakli bo'lgan tovarlarni qimmatga emas, o'zini narxida olishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, unda sizni Заказ Pro kursimga taklif qilaman. Заказ qilish o'zingiz uchun o'rganib olsangiz ham ancha pulingizni tejab qolasiz yoki bo'lmasam uyda o'tirgan holatda kam-kamdan tovar olib kelib sotib, uyda o'tirgan holatda yaxshigina daromadga chiqsangiz ham bo'ladi. Aynan man kurslarimda sifatli tovarlarni o'zini narxida olishni o'rgatib beraman, chunki tovar tanlash ham bu yerda juda ham muhim. Agar siz ham chetdan tovar заказ qilish o'rganmoqchi bo'lsangiz, menga obuna bo'lib, direktdan, ya'ni личка dan murojaat qiling. Пока-пока.